Qora niyat serialda yıldız rolünü icra etgan Edi Eje koronavirus yuqtirib oldi. Qora niyat serialda suratga tushayotgan aktrisa Edi Eje COVID-19 aniqlandi. Bu haqida Posta nashri xabar berdi. Ma'lum qilinishicha kasalligi tasdiqlangan aktrisa uyida davolanmoqda. Ayni vaqtda ahvoli ancha yaxshi bo'lgan Edi Eje imkon qadar tezroq suratga qaytish niyatida. Bunga qadar serial suratga olish ishlarida faol qatnashayotgan 3 nafar xodimda ham koronavirus aniqlangan. Serialning yangi chiqqan 100-chi bo'limi treylerida aktrisa ko'rinish bergan. Demak, katta ehtimol bilan aktrisa serialda uzilishlarsiz rol ijro qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.